Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahar Avval qishloq agroservis do'konimizga 4 kilovatli idish joylarimiz keldi. Statorli, 5 statorlilar. Kimda-kim shunaqa 4 kilovatli, 4,5 kilovatli idish joylar qidirib yurgan bo'lsa, ekraningizga telefon nomerlariga telefon qila olasizlar. Idish joylarimiz bor. Dastavkalarimiz bor, kelishilgan holda. Mana idish joyimizni ham bir ko'rib o'tishlar mumkin. Böyle yarım kilovat. 220 tok çıkaradı. Motorlar 7,5 watt küçü. Benzin de işleydi. Hazırda bir 30 tane çekildi. Kim de kim şuna kadar videoyla da aktarı bürgen bası. Uptum nahlarda beremiz. Dona geyim, uptum geyim. Sağda okulamız. Hem de buna kadar mataboloylarımız hem bu. Kimde kim bunaqa mataboloylarga ham qiziqib yurgan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Ha, yana bizda qo'shimcha tashqarida mana mini traktorlarimiz bor. Mataboloylar, o'tmaydiganlarimiz bor. Umrlon qiladiganlarimiz. Mana mana shu nomer o'zimizning nomerlarimiz. Bemalol telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Bizi do'konimizda ham naqd pul, ham kreditga savdo qilamiz. Pul o'tkazish, berishlikka ham ishlaymiz. Kimda-kim shunday videolarni oqtarib yurgan bo'lsa, ekranda telefon nomerlariga telefon qilaverasizlar. Statorli, 5 statorli videolarimiz bor.